Baribir O'zbekistonda o'yini sal qiyinroq o'tadi, chunki hamma внимание bizada bo'ladi, ko'p odam kuzatadi. O'ylaymanki, yaxshi o'tdi bugungi o'yin. Terma jamoa bosh murabbiy qanday ko'rsatmalar bergandi aynan himoyachilarga? Aka, lekin zo'r beryapsiz, savollar bor. Javob. Bunaqa narsa aytilmaydi, aka. Bu savolga javob berish Keyingi savol. Xo'p, keyingi savol. Bu yoqqa ham o'ting. Nishonlash qanday bo'ladi 10-da? Qiynay ozgina. 10-da nishonlash qanday bo'ladi? Ko'ramiz. Barcha Oldindan aytib qo'yish kerak emas. Hozir butun O'zbekiston ko'ryapti sizni. O'zbekistonlik muxlislarga, sizning muxlislaringizga Salom, fikrlaringiz. Salom nima? Salom. Tabriklaymiz hammani. Ha, Bo'ldi. bo'ldi. Ha? Hozir yig'lab yuboradi, aka. Tabriklaymiz, zo'r o'yin. Rahmat, rahmat. Abbos, Man keturaymi? turing. Do'stingizni yonida turing. Do'st bo'lsang, Abbos. Boshga qoling, aka, kiring ichkariga. She'r qilib yubordingiz yo. Xo'p, Abbos, tabriklayman. Juda og'ir o'yin, juda og'ir yo'l bosib o'tildi va yangi tarix yaratilyapti shu haqida. Alhamdulillah. Bu g'alabaga erishishni butun xalqimiz juda ko'pdan beri kutdi va bu O'zbekiston futboli, O'zbekiston xalqi jahon chempionatiga chiqishga haqli edi deb o'ylayman, chunki bu ajoyib jamoa bilan chiqmasak, Ey, ketdik, uyat o'shani bo'lardi. chaqiryapti. Uyat bo'lardi. Xudoga shukur, bu ani uddaladik. Alloh Ko'tar olib ketdi qoldi.